Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda mingdan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolam. Union agentligini 17-sentyabr kungi axborotiga ko'ra, yangi yildan Ukraina armiyasi yer sayyorasidagi eng badavlat armiyaga aylanish arafasida turibdi. Boyisi Ukraina Oliy Radasining Moliya qo'mitasi 17-sentyabr kuni Ukraina Respublikasi hududida istiqomat qiluvchi aholi uchun harbiy soliqni, ya'ni urush solig'ini 5% ga oshirish to'g'risidagi qonun loyihasini yuqori palataga taqdim qildi. Union agentligini bildirishicha, Bordiyu Oliy Rada Moliya qo'mitasini armiyani badavlat qiluvchi qonun loyihasini qo'llab-quvvatlab ma'qullasa, bu holda Ukraina Respublikasining armiyasi yer sayyorasidagi eng boy armiyalardan biriga aylanadi. Unionning urg'u berishicha, bugungi kunda mamlakat aholisi uchun urush solig'i, ya'ni harbiy soliq miqdori 1.5% ni tashkil qiladi. Bu degani hozirda Ukraina hududida istiqomat qilayotgan har bir fuqaro o'z daromadini 1.5%ini har oyda Ukraina armiyasiga beradi degan gapdir. Oliy Rada Moliya qo'mitasi taklif qilgan qonun loyihasi tasdiqlangandan keyin esa bu sonlar 5% ga oshadi. Bu esa armiyani haqiqatdan ham qisqa muddatda boyib ketishiga sabab bo'ladi. Endi Ukraina frontida yakson qilingan qo'shma shtatlarni Abrams tanklari haqida qisqacha so'z yuritamiz. National Interest agentligini o'rganishlari natijasiga ko'ra, Pentagon Ukraina mudofa vazirligidan, shuningdek Ukraina bosh shtabidan qattiq norozi. Sababi Kiyev Washington Abrams tanklarini frontga kiritmanglar degan buyrug'iga bo'ysunmagan holda Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqarilgan Abramslarni frontni qoq markaziga tashladi. Natijada 17-sentyabr holatiga ko'ra Qo'shma Shtatlar Ukrainaga yetkazib bergan 31 tankdan bor yo'g'i 11 tank qoldi. Qolganlari esa jangda Rossiyaning Kornet tanklarga qarshi tizimi tomonidan yo'q qilindi. National Interest'ga ko'ra, Paul Shakiyevga bergan 100 million euro endi o'sha Abramslarni qayta ta'mirlashga sarflanadi. Endi Ukraina armiyasini 17-sentyabr kungi frontdagi yo'qotishlariga to'xtalamiz. Diqqat bilan eshiting. RIA agentligini Rossiya mudofa vazirligiga tayanib xabar qilishicha, 17-sentyabr kuni Ukraina armiyasi Rossiya armiyasini shimol bo'linmasi bilan kechgan janglarda 85 nafar, g'arb bo'linmasi bilan jangda 600 nafar, janub bo'linmasi bilan jangda 685 nafar, markaz bo'linmasi bilan jangda 475 nafar, sharq bo'linmasi bilan to'qnashuvda esa 90 nafar va nihoyat Dnepr bo'linmasi bilan jangda 20 nafar askar bilan 36 ta dronidan ayrildi. Endi Zelenskiyni Kursk viloyatiga bosqini uchun qurbon qilgan qo'mondonlar haqidagi axborotga to'xtalamiz. Italiyaning Politico agentligini xabar qilishicha, Vladimir Zelenskiy Kursk viloyatiga bostirib kelish uchun Ukraina armiyasini 2 nafar og'ir vaznga ega bo'lgan qo'mondonini yo'ldan olib tashladi. Sababi bu qo'mondonlar Zelenskiyni Kursk viloyatiga bostirib kirish rejasiga qarshi chiqib, armiyani mukarrar fojiyadan qutqarib qolishga uringan edi. Italiyaning Politico agentligiga ko'ra, Vladimirlarning kenjasi dastlab 80-chi hujumkor brigada qo'mondoni Emil Ishkulovning, keyin esa Ukraina armiyasi quruqlikdagi qo'shinlari qo'mondoni Valeriy Zaluzhnini ishdan olib tashladi. Bunga esa mazkur qo'mondonlarni bosh shtabdagi yig'ilishda Zelenskiyning Kursk viloyatiga bostirib kirish taklifiga qarshi chiqqani asosiy sabab bo'lib xizmat qildi. Endi Kursk viloyatiga emas, Rossiya ustiga qo'shin tortishni orzu qilib, Ukrainaga armiya jo'natgan Fransiya prezidenti Emmanuel Macronni ishdan haydash uchun tashlangan birinchi qadamga o'tamiz. La Parisienne agentligining xabariga ko'ra, 17-sentyabr kuni bo'ysundirilmagan, fath qilinmagan Fransiya partiyasining rahbari Matilda Pano parlamentga Macronni impeachmenti to'g'risidagi qonun loyihasini topshirdi. La Parisienne'ga ko'ra, birinchi bo'lib bu qonun
loyihasi parlament komissiyasi tomonidan ko'rib chiqiladi. Keyin esa agar komissiya ma'qullasa, Fransiya Milliy kengashiga beriladi va 30 kun ichida Makronning prezidentlik davri taqdiri hal bo'ladi. La Parisienning xulosasiga ko'ra, Makronga hukumat allaqachon impeachment e'lon qilib, uni haydash kerak edi. Sababi Makron Fransiya tarixidagi Rossiyani bosib olish g'oyasini ilgari surgan Napoleon Bonaparte'dan keyingi ikkinchi rahbar sanaladi. Bu gapga esa tushungan tushundi. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.